Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlarga yangi ishonchli bir ish taklif qilmoqchiman. Mana shu qo'lingizda telefon bilan pul topsangiz bo'ladi. Qo'lingizda telefon, internet bo'lsa bo'ldi. Kimki Rossiyada yurgan bo'lsa, qiynalib, nima qilib, mana sizlarga ish. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu mening Telegram kanalim bor. Mana shu profilimda inglizcha yozuv bilan yozilib turibdi mening familiyam. Shunga bosasizlar, sizlarni Telegram kanalimga o'tkazib tashlaydi. Menga qanday ish deb yozsangizlar, men sizlarga o'rgataman, bepul o'rgatish. Mana shu videoni do'stlaringizga tarqating iloji bo'lsa. Endi Rossiyaga kelmasdan ham uyda o'tirib telefoningizda pul topishi mumkin. O'rgatish bepul, osongina. Kimga qiziq bo'lsa, yozinglar, o'rgataman bepul. Men ham 5-6 oy bo'ldi ishlayapman, daromad qilyapmiz, ishonchli. Faqat rus tilini bilish kerak. Rus tilida bu kompaniyaning nimasi, ish yuritishi ruscha bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, yozinglar mening Telegram kanalimga. Ссылка si шапка, mana ссылка шапка профиля deydi-ku. O'sha profilda ссылка ga bossangizlar, o'tasizlar. Javob beramiz.